Sanksiyalar davrida Rossiyaga kelib ishlamoqchimisiz? Bu videoni albatta ko'ring. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, men Bahrom Ismoilovman. Mana hozir Rossiyada bahor, mart oyi, mart-aprellarda Rossiyada qurilish sezoni boshlanyapti. Nafaqat o'zbekistonliklar, balki tojikistonliklar, qirg'izistonliklar Rossiyaga ishlagani kelishyapti. Endi bu yil boshqa yillarga o'xshamayapti. Buni o'zingizlar tushunib turibsizlar. Chunki ham sanksiyalar qo'llandi. Hozir iqtisodiyot nima bo'lishini hali hech kim oxirigacha tushunmayapti. Qurilish sohasi ham juda ham bir qattiq zarbaga ega bo'ldi. Shu uchun ko'p mehnat muhojirlar so'rashyapti. Biz o'zi hozir Rossiyaga kelsak bo'ladimi yoki kutib turishimiz kerakmi? Men ham bu haqida ko'p o'ylayapman, chunki bilasizlar, Rossiyaga kelish bu xarajatlari ko'p. Biletni olasiz, biletlar ham qimmatlashgan. Rossiyaga kelganingizdan keyin patentlarga to'laysiz, hujjatlaringizni yig'asiz va undan keyin bir borib qayergadir ishga kiraman desangiz, kira olmasangiz, minusga kirib ketasiz. Buni men tushunib turibman. Shu uchun bugungi videoda men asosiy 4 ta soha haqida gapirib o'taman. Bu qurilish sohasi, taksi sohasi, ishlab chiqarish sanoat sohasi va qishloq xo'jalik sohasi. Birinchi soha bu qurilish sohasi. Oxirgi kunlar biz shu Sankt-Peterburg, Moskva, boshqa katta shaharlardan shunday bir yangilikka uchrayapmiz. Migrantlar ketyapti. Mehnat muhojirlar stroykalarda yetishmayapti degan ko'p yangiliklar chiqyapti. Ha, to'g'ri. Sanksiyalar kiritishdan oldin shu 2021-yil, 22-yil boshida bir necha million kvadrat metr uylar, ofislar qurilishini boshlashgan. Bu degani bu sanksiyalar bormi, yo'qmi? Qurilishni boshlab qo'yishgan, bu qurilishni ular bitirish kerak. Minusga kirsa ham shu 2022-yilda bu qurilish obyektlarini bitirib, o'zini zakazchiklariga, klientlariga yoki davlatga bitirishi shart. Shu uchun agarda siz qurilish sohasida ishlab kelayotgan bo'lsangiz, siz Rossiyada ishsiz qolmaysiz. Oylik masalasini siz ish beruvchingiz bilan yana bir marta boshqatdan gaplashib olishingiz kerak. Chunki kursni ko'rib turibmiz hozirgi kunda. Ha, tushunyapmiz, bu kurs bunday tabiiy emas. Bunday ko'tarilib ketishi bu menimcha sanksiyalarni shu oqibati. Keyingi soha bu taksi yoki logistika sohasi. Agarda siz shu sohada ishlab kelayotgan bo'lsangiz, ko'rib turibsizlar, hozir g'arbdan kelayotgan mol mahsulotlar kemasdan qo'yishdi. Skvatlar bo'shayapti va ish kamayapti. Taksi haydovchilari ham bu o'zgarishlarni sezishyapti. Mana City Mobil ketdi. Ulardan ham bir klientlar tushib turardi va benzinning narxi qanday bo'ladi? Hali bu haqida ma'lumot yo'q. Va umuman shu taksida ishlayotgan pulingiz darajasi shunday qoladimi yoki qolmaydimi? Buni men sizlardan so'ramoqchiman. Meni ko'rayotgan taksi sohasida ishlab kelayotgan aka-ukalarga savol. Hozirgi kunda sizning shu ishingiz, pul topishingiz, tirikchiligingiz o'zgardimi? Rossiya fuqarolarining kartalari Visa, Mastercardlar o'chganligidan keyin sizlarga bir qandaydir zarar tegdimi yoki bank kartalar Rossiyada yaxshi ishlayaptimi? Shu haqida kommentariyada yozinglar. Keyingi soha bu sanoat sohasi, yengil, og'ir sanoatlar, ishlab chiqarish umuman sektori. Bu yerda ham katta o'zgarishlar bo'lmaydi, chunki mehnat muhojirlar asosiy oziq-ovqatlar ishlab chiqarish, keyin qurilish materiallarida, sexlarda, zavodlarda ishlab kelishyapti. Bu mahsulotlarga Rossiyada spros kam bo'lmaydi. Kam bo'lsa ham unda juda ham kam bo'lib ketmaydi, balki 15-20% bozor tomonidan talab kamayishi mumkin. Buni hech kim bilmaydi oxirgacha, chunki ertaga Rossiyaning prezidenti chiqib bir qandaydir bir tadbir bilan chiqib, masalan, kelinglar Rossiyada 1000 ta zavod quramiz degan bir tadbir bo'lsa, unda bilasizlar, qurilish materiallar kerak bo'ladi. U yerda ishlayotgan odamlarga ovqat yeyish kerak bo'ladi va biz ishlab kelayotgan mehnat muhojirlar ishlab kelayotgan sektorlarda ko'p ish joylarini yaratadi. Va nihoyat 4-chi soha bu qishloq xo'jalik sohasi. Rossiyada ekish ishlari boshlanyapti. Butun Rossiya bo'yicha janubiy regionlarda va bu tadbirlar mehnat muhojirlar yordamisiz amalga oshmaydi. Aziz vatandoshlar, hozircha ma'lumotlar shunday. Har 2 kun men video chiqaraman, qandaydir bir yangi qonunlar, yangi bir Rossiya tarafidan qanaqadir tadbirlar, qarorlar bo'lsa, men sizlarga yetkazib beraman. Kanalga podpiska qilinglar shu sabab. Hozircha mening fikrim bo'yicha, agar ish beruvchingiz aniq bo'lsa, oldindan gaplashib olib, oldindan kelishib olib oyliklarni va ish beruvchingiz bilan gaplashib olganingizdan keyin, menimcha bemalol kelsangiz bo'ladi.